Zalda o'tirib turaverasiz, 2 minutdan chiqarib chiqmaydi, mana. Bu yerda gul termoqchi edim. Bitta odam kelayotgan ekan. Uni amallab o'ldirdim. Yana gul terishga ketdim. Hech narsa olmay to'g'ri daraxt oldiga tushirdim. Videolaman hech kim bo'lmasa kerak deb o'ylagandimda. Keyin o'zimcha daraxt uyg'otib, gul terib yurgan edim. Bitta odam yana shak berib qoldi. O'zimcha ham o'ldiraman, ko'rsin Marked a deb location. o'ylabman. Keyin kelgandan keyin shunaqa keldi. Videom ham tugab qoldi уже. Chunki o'lib qoldi. Bu darajada oson o'lib lekin. Shu bilan video tugadi. Qo'ylar.